Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan tez ilovasini yuklab olamiz va qanaqa qilib kirish etaplarini ko'rsataman. Play Marketga kirasizlar. Tez deb yozasizlar. Birinchida chiqqan ochamiz ilovani. Ruxsat beramiz. Oneit orqali kirish bosamiz. Hamda sizlarga Oneit orqali kirishni o'tgan darsimda ko'rsatib bergandim. O'sha yerdagi login va parolni kiritasiz. my.gov.uz da kirishdagi parolni so'rayapti. Shuni kiritamiz. Bu ilova ishlayotganini belgilaymiz. Bizga yaqin bo'lgan punktlarni ko'rsatib beradi bu. Ayni paytda o'zimizga yaqin tanlashimiz kerak. Navoiyni belgilaymiz. Mana Navoiy viloyati 9 ta punkt mavjud ekan. Navoiy shahri. Men belgilab oldim. Mana meni lokatsiyamni bilib oldi bu. Menga yaqin punktlarni ko'rsatyapti. Xo'p, men bu yerdan ko'rsatishim kerak o'zimga yaqin bo'lgan lokatsiyani. Biz kirib oldik. Endi buni ichida tanishamiz. Tariflar degan joyda bu yerda kargo pullari ko'rsatilgan. Xohlaganlaringizni tanlaysizlar. Mana 7 kun ichida keladi $9. Men shu yerdan xohlaganlarni tanlab belgilab olsangizlar bo'ladi. Xo'p, endi buyurtmani kuzatish. Biz buyurtmani kuzatishimiz mumkin. Buyurtma beramiz. Xo'p, bizga birinchi bo'lib buyurtma berganimiz haqida belgi ko'rsatiladi. Undan keyin Xitoy omboriga yetib borgani haqidagi ma'lumot ko'rinadi. Bizga har bitta bosqichi ko'rinib turadi-da. Buyurtmani kuzatishni bossak, xo'p, undan keyin samolyotga yetkazilgani hamda O'zbekiston omboriga yetib kelgani hamda u bizga kelayotgani, bizning topshirish punktimizga kelgani hamda biza mijozga topshirilgani haqidagi ma'lumotlarni mana shu buyurtmani kuzatish joyidan kiritamiz. Endi biza o'zimizni shaxsiy kodimiz
bilishimiz kerak. O'tgan darsda aytganimdek, biz narsa zakaz qildikmi, bizaga ism familiyamiz orqali uni ola olmaymiz. Biza faqatgina o'zimizni shaxsiy kodimiz orqaligina mahsulotimizni ola olamiz. Xuddi shu shaxsiy kodimiz mana shu yerda belgilangan. Mana nusxalab olamiz va shuni ko'rsatamiz bo'ldi. Mana xohlagan yilaga qarab, xohlasangizlar avia orqali, xohlasangizlar avto, kargo, xohlaganingizga qarab nusxalaysizlar. Shunda ko'rinadi. Endi yordam. Muammo qandaydir savollaringiz bo'lsa yozasizlar bu yerga. Profil. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi.